bismillahir rohmonir rohim taqsimul ismi ila munavvanin va g'oyumunvan ismni tanvinlik va tanvinsizga taqsimlanishi ismu ila taqsimlanishig'oy ism tanvinlik va tanvinsizga qismlanadi fal navvan mujarradin min al val izafati va lahiqa

hasb qilinadigan va wa vaqtdan boshqa vaqtda lapzda sobit turadigan sukunlik nundir misol rojilin odam kabi bunday ismlarni munsarib deb ismlanadi mujarradin min al va wal ka ala tanvinsiz u aliflom va izofadan xoli bo'lib kelib unga tanvin yopishmaydigan ismdir misol mana afvala afzalroq deganda buni g'oyrimunsarib deb ismlanadika al fatimata va hamzata va zaynaba tanvin alam ismga yopishmaydi agar u muannas bo'lsa mana fotima yoki labziy muannas hamza yoki ma'naviy muannas mana zaynabga o'xshagan demak alam ism g'oyrimunsarib bo'lishligi uchun ikkita illat bo'lyapti ham alamlik ham muannaslik mana shu ikkita illat borligi uchun alam ism bu yerda g'ayri g'ayrimunsarib bo'ldi al ajamiyan ka idrisa va batlaymusa va yana ajam bo'lsa ya'ni ajam bu arablarni lug'atiga boshqa tillar lug'atdan kirib qolgan so'zdir ana bunda ham ikkita illat ham alamlik ham ajamlik bo'lishligi mana idris bu bir insonni ismi batlaymus bu ham bir insonni ismi a murakkaban maziyan ka hazra va buxtanassara yoki ikki so'z bir biriga chambarchas birikib ketib bitta so'zni hukmida bo'lib qolgan bo'lsa mana hazramalta o'zi hazra boshqa fel mautun boshqa ism birgalikda chambarchas bo'lib bir shaharni ismi bo'lib qoldi buxta bu bir ism tanassara bufel ikkalasi birgalikda chambarchas birikib bir podshohni ismi bo'lib qoldi ana buni ham g'ayri munsarib bo'lishligi uchun ikkita illat bo'lyapti ham tarkib ham alamlik illati o'zbek tilidagi bunday ismlar turdali to'xtamurod shunga o'xshashlar

yoki boshqa bir lapzdan udul ya'ni ugurib olingan bo'lsa mana umara o'zi omirindan ugurib olingan zufara zofirindan ugirib uh, olingan bu ikkasi ham ana g'ayri munsari bo'sligi uchun bir insonni ismi alamlik bor va yana adil ya'ni bir boshqa lapzdan ugurib olinishligi bor izohlarga qaraymiz birinchi izoh muannas ya'ni alam ism bilan muannaslik g'ayri munsarib bo'lishlikda muannas farqi yo'q ma'naviy labziy bo'ladimi faqat ma'naviy bo'ladimi yoki faqat labziy bo'ladimi ikkinchi izoh bu ajam dedik bu bo arablarni boshqa kirib qolgan ismlar bunda mana ibrohim ismoil jibroil mikail va ramsiz shu kabi barnor hambard ig'notif va shunga o'xshagan fransuzmi boshqa millatlardan kirib qolgan ismlar hammasi qo'shilaveradi uchinchi izoh bu tarkibga dedik bular bitta so'zni bo'lishda ya'ni buning i'robi faqatgina ikkinchisida ko'rinadi to'rtinchi izohda bo'lsa alibnun ziyoda dedik mana misol anon degan ism alam bo'ladigan bo'lsa buni g'ayr munsir demaymiz chunki bunda anandagi nuni ziyoda emas asli nun beshinchi izohni aytdik yana ahmada afala vaznida mana ashraba vaznida deyishingiz ham mumkin ikkinchisi yazidu yabiu vazn deb oltinchi izoh bu arab lug'atlarida o'n beshta alam ism kelgan ekan fual vaznida g'ayrimunsb mana bula sual huja jusham jumah dulaf duhal zufar usam umar qusam quzah muzar hubal huzal bular hammasi bir shahar joyni yoki insonlarning atoqli ismlari ya'ni alam ismlar shu nahvo olimlari bularni hammasini foilun vaznidan udul o'girib olingan deb aytishdi mana omirundan umar osimundan usam deganga o'xshash

deganga o'xshay demak sifatlardan ham g'ayri munsaribar bo'ladi buni sharti ekan ana hozirgi yuqoridagi misolda ham sifatlik ham ha, falona vaznida yoki af'ala vaznida bo'ldi ana bunda ham g'ayrimunsarib bo'lishlikka ikkita illat topilyaptika masna va sulasa va uxara va yana sifatlardan tanvin yopishmaydi boshqa bir lafzdan udul ugurib olingan bo'lsa masna mana ikkita ikkitalik sulasa ikkita uchlik va uxara bu boshqa mana bu lafzlar ham bu yerda g'ayri munsarib bo'lishligi uchun ikkita illat bo'lyapti ham udul bor ham sifatligi bor va mana ismal muntaha بألف التأنيس المقصورة أو الممدودة كحبلة وَحَسْنَاءَ وينا آخر قسقى مؤنث ألف بلان ياكي أُزُن ممدود أَلِب مؤنث بلان tugallangan ismga ham tanvin yopishmaydi buni g'ayri munsari bo'lishligi bitta illat bor xolos bu ana shu muannaslik aliflari yopishligi hubla mana homilador ayol hasnaa bir chiroyli ayol vadarahim vadanaira va yana tanmin yopishmaydi sindirilgan jamlardan masajida yoki masabiha vaznida kelgan jam bo'lsa mana misol darahima dirhamlar bu masajida vaznida dananira dinor tangalar bu masobiha vaznida ya'ni demak bu sindirilgan jamning g'ayrimunsarik bo'lishligi bitta illat bor bu ham bo'lsa ana shu masajida va wa masabiha vaznida jamligi nihoyasiga yetgan bo'lishligibu o'n ikki navdan har bir navni sarbdan man qilingan ismlar deb ya'ni g'ayrimunsariblar deb ismlanadi amsilatun misollar lil alamil muannasi suadu makkatu azzatu busaynatu hadichatu alamlik bilan muannas jam bo'lib turib g'ayrimunsarib bo'lgan ismlarga suat bir ayolni ismi makka shaharni ismi azza bu ham shaharni ismi busayna bir ayolni hadicha bir ayolni ismi ibrohimu ismoilu adamu yaqubu yusufu yunusu ajam ham alam bo'lgan g'ayri munsaribga mana bu ibrohim ismoil adam yaqub yusuf yunus kabi ismlar lil alamil murakkabi baal bakku buzuj mehru ma'di karuba hazrat mavtu nyu york bu murakkab ham alam bo'lgan g'ayri munsarifga baal bakka bir shaharni nomi buzrijmeh bir odamni oti ma'di karaba bu ham hazramat choyni nyu york bu tushmaydi ammo bir ismni sifati bo'lmaslik kerak shuning uchun oqqo'rg'on o'rta chirchiq desa bu ham tarkib bo'lmaydi bizni shaharlardan ammo izboskan tomdi ko'l kabi ismlar bu shaharlar bu tarkib bo'ladi smanu marvanu sabhanu hamadanu shabanu unda alif bilan nun ziyoda bo'lgan g'ayi munsarib alam ismga bu usmon marvon sabhon hamdon shabon kabi atoqli ismlarshaabu shammaru ashhabu yaala yashkuru ya ishu fe'l vaznidagi alam ism atoqli g'ayri msriblarga misol mana shaabu shammaru ashhabu yalo yashkuru ya eshu ya ya bu bir atoqli ismlar lil alamil ma'duli umaru zufaru muzaru quzau xubalu sualu jumahu adil va alam bo'lgan birgalikda g'ayri munsaribga ya'ni bu mana bu umar zufar muzar quzah hubal sual jumah degan insonlarning ismlari banmalan aann alif va nun ziyoda bo'lgan sifatlarga ya'ni ikkita illat bo'lgan g'ayri munsar ham sifatlik ham alif non ziyoda bo'lganligi shabon qorni to'q malon idish to'lgan rayon qongan chanqog'i bosilgan g'albon g'azablik zamanu chanqoq للصفة الموازنة لأفعله أحسنه أعظموا أكثره أكبره أعرضه أفألا وزن داقي سباتك يعني من دهم إكتا إلات بيل وزن دا و سبات من أحسنه چرائي لراق أعظمه ألوغ راق أكثره كوب أكبر أكبره كتراق أعرضه راق للصفة المعدولة rubau humasu sudasu subauuau ya'ni bu sifatlik va yana adil ugirib olingan ikkita illatlik sifat va adil bo'lganga rubau ikki tomonda to'rttalik humasu ikki tomonda beshliksudasu ikki tomonda oltitalik subau yettitaliklar sumanu sakkiztaliklarmuntahatuba hubaro zikro shaba uliya qisqa muannas alibi bilan tugallangan ismga tubo ezgulik hubaro bu qushning nomi zikro bir eslatma shabo bu to'qlik ulya oliylik ismil mutahasohrau kibriyau ashurou sonau ashvau madlik alib muannas bilan nihoyalangan ismga sahrou bu sahrolar kibriyou kattalar ashirou oshiro kuni sanau bu shaharning ismi ashivau bu ko'r tuya lisig'ati muntahal masajidu masabihu masailu manabiru jamlik siyg'asi nihoyasiga yetgan ismlarga misol masajidu masjidlar مصابيح شراق مسائل مسال لار تاريخ منابر من بر تمرين مشق بين الممنوع من الصرف في الإبارات الآتية مع تبين المفرد والمثنى والجمع والمذكر والمؤنث والنكرة والمعرفة bu kelgusi iboralardagi sarbdan man qilingan ya'ni g'ayr munsariblarni uh, ulardan mufradini tasniyasini jamini muzakkarini muannas nakra ma'rifatlarni bayon qilishlik bilan bayon qil fbni umayata arbaata ashara avvalum muaviyatubnu abi sufiyana va oxiruhum marvanubnu muhammadin

umayatabumuzo lay bo'lib turib mubtado arbata ashara xabari bu yerda g'ayri munsarib umayata jar <laughs> o'rnida nasb o'qilyapti va tanvin kirmayapti bu labziy muannas bo'lganligi uchun av bu ham izofo bo'lib turib mubtado mubu abisubyon bu xabari muoviya bu ham g'ayrimunsarib labziy muannas abi subyon suyon labi bo'sa alif nun ziyoda bo'lgan alam ism g'ayrimunsarif bo'lyapti jar o'rnida nas o'qiyapmiz va ahir bu ham izobo'li turib mubtado marvon muhammad bu xabari marvoni bu ham alif nun ziyoda bo'lgan alam g'ayrimunsarif muddatu xilafat bu ham izotb mubtado a bu jumla xabar bo'ladi sanatanisunadan tayiz xirotu

xirotu muttado madinatun azimatun bu masbat bo'lib turib xabar bo'ladi xirotu labziy muannas bo'lgani uchun g'ayri munsarib bexurasona bu jori majrur ana nasb o'qilyapti jar o'rnida bu alif nun ziyoda bo'lgan bu ham alam ism putihad bu majhul fe'l noibu fohiya qaytadi xirotka fi jori maur zamnij majrur zamani muzob usmana muzofin ilay mana bu jar o'rnida alif nun ziyoda alam bo'lgani uchun nasb o'qiyapmiz usmana mavsub ibn mus mavsub affana bu ham <rium> muzofin ilay xuddi yuqorigidagiday hamadon hamadon katta shahardir unda <Dante> suvlar bog'lar yam yashil ekinzorlar bor hammadanu bu mubtado mana alifnun ziyoda alam ism bo'lgani uchun tanvin kirmayapti madinatun kabiratun masiat bo'lib turib xabar biha jori majru bu xabar muqaddam deymiz miyahun mubtada muahar bu jumla ham madinatunga sifat wow, basatin vobaa bu yerda tanvin kirmayapti bu jamlik muntahosi yan damlik siyg'asini nihoyasi yetgan masabiha vaznida mazariu buham mana bu kirmayapti bu masojida vaznidagi jamlik siyg'asini nihosi yetgan g'ayri munsarf naziratun mazariani sifatiam bu qizil dengiz sohildagi va yasiribga borish yo'ldagi bandargohdir yan bu mubtado purzatun xabar ala sohili bu jori majir sohili ahmar bahmavsu sifat yan bu u bu fe'l vaznida bo'lib alam g'ayrimunsar bo'lyapti va ala alat jori majur ila yasriba bu ham jori majir yasriba ham fe'l vaznidagi alam ism قوس قزح قوس عظيم يظهر في السماء في أوقات المطر ويتكون من سبعة ألوان أحمر وبرتقالي وأصفر وأخضر وأزرق ونيلي وبنفسجيين قزح كمالك يوم وقت لرد أصمان ده كاملاكتر كتا كمالك وو يتترنگ apelsin rang sariq yashil ko'k nil ya'ni ko'kimtir va binafsha ranglardan hosil bo'ladi qavziqz izofi bo'lib turib mubtado qavsun bu mavsub sifat bo'lib turib xabar quzha bu izopa jar o'rnida nas a bu alam va adil bo'lganligi uchun boshqa lafzdan o'girilgan fel foili huva qavsga boradi fissama orimajur fi jori atib yatakavvanu avqatmauro bu yatakavvanu fe'l foili bu ham huva borib turib qavsga boradi min sabatiavan ahmara bundan keyingi labzlar hammasi alvanindan badal bo'ladi shuning uchun jar o'rnida ahmara ana o'qiyapmiz bu ham sifat

allohga hamdi sano bo'lsinki osmon yerlarni yaratuvchi va farishtalarni qanotlik elchi qiluvchi ikkita ikkita qanotlik uchta uchta to'rtta to'rtta qanotlik qilgan zotga alhamdu mubtado lillahi jon majun xabari fatiri samovati izo bo'lib turib lillahi alloh labzini sifati val arzi ham shunday shundaymat jailil malaka bu ham shu alloh labzi jalolini sifati maful birinchi maful izopa bo'lyapti ruslan ikkinchi maful jailinga shuning uchun nasb qilyapmiz uli ajinhain izopa bo'lidir rusilanga sifat masla ajinhatini sifati keyingi so'zlar ham masna bu mana ham sifatlik ham adil bor shuning uchun g'ayrimunsir bo'lyapti sulasa rubolar ham ham sifatlik ham adillik bor va astaizbillah ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا حدينا ونوحا حدينا من قبل ومن ذرية داود وسليمان وعيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نزل المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على الآلمين va biz unga ya'ni ibrohim alayhissalomga ishoq va yaqubni hibya qilib berdik va ularning har birlarini hidoyat qildik va undan oldin nuhni hidoyat qilgan edik va u kishining zurriyotlaridan dovud sulaymon ayyub yusuf muso va havrunlarni ham biz hidoyat qilganmiz shu kabi muhsinlarni yaxshilik qiluvchilarni ham mukofotlaymiz zakariyo yahyo iso va ilyos ularning har birlari solih bandadurlar va ismoil alyasa yunus va lut bularning har birlarini olamlariga fazilatli qildik alloh taolo bu uchi oyatda ibrohim alayhissalomni ishoratlari bilan o'n sakkiz payg'ambarni ismlarini zikr qilgan vaahn fel poilur ishaq bu maf'ul bo'ladi undan keyin atb bo'ladi ishaq va yaquba bu ham ajamlik ham alamlik bo'lgani uchun g'ayrimunsar bo'lyapti ammo nuhan bu ham g'ayrim ajam lekin alam ism bu uch harfdan ziyoda bo'lmagani uchun bunga tanvin kiryapti shu kabi dovuda sulaymon ayyub yusuf musa harunlar ham bu g'ayrimunsar ajamlik bor ham alamlik bor musada bu lafsi muannas oxirida alib maqsura kelgan va yana zakariya yahya isa bularni g'ayri munsarib bo'lishligi ham oxirida alib muannas maqsura kelganligi ilyasa bo'lsa bu ajam va alamliklari va ismaila bu ham alyasaa bu ham mana shu ham ajamlik yunus bu uchta labs ham ajamlik ham alamlik borligi uchun lutan bo'lsa bu ham ajam lekin uch harfdan ziyoda bo'lmagani uchun bu g'ayri munsarib bo'lmadi bunga tanvin kirgan